Ijtimoiy tarmoqlarda GAI xodimini bir nechta fuqarolar kaltaklayotgan videolar tarqaldi. Ularning orasida ayollar ham borligi achinarli holat albatta. Ayollarning og'zidan chiqayotgan gap so'zlarga, haqoratlarga chidab bo'lmaydi gapni ochig'i. O'z ishiga mas'uliyat bilan qarayotgan GAI xodimiga shunchaki respekt deymiz. Video davomida haqorat qilgan fuqarolar GAI xodimi va barchadan uzr so'rab chiqishi bu keraksiz holat deb o'ylaymiz. Holatga o'zingiz baho bering. Yaxshiman. Iltimos, meni kechiringlar. O'ldiraman, ey to'g'ri. Bir qarashda haq huquqlari poymol bo'lganligidan norozi bo'lib, go'yoki zo'ravonlikka uchragan fuqarolar ichki ishlar organlari xodimlarining yoqasidan ushlab haq huquqlarini talab qilayotgandek ko'ringan ushbu videolavha ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Aslida esa holat qanday bo'lgan edi? Joriy yilning 1-may kuni Denov tumani Mustaqillik ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari Safdor Hayitmurodov va Safdor Yo'ldoshevlar shaharning O'zbekiston va Mustaqillik ko'chalarida joylashgan chorrahada qoidalarning 4-bandiga amal qilmay, yo'ldagi boshqa harakat ishtirokchilarining harakatlanishiga to'sqinlik qilib, noto'g'ri manyovr bilan harakatlangan Lacetti rusumli avtomashinani to'xtatishadi. Safdor Hayitmurodov haydovchiga huquqbuzarligini tushuntirib, tegishli hujjatlarini taqdim etishini so'ragan vaqtda 1988 yilda tug'ilgan haydovchi xodimlarning qonuniy talabini bajarmasdan, hujjatlarini taqdim etmay, jamoat joyida faol qarshilik ko'rsatgan. Shundan so'ng Safdor Hayitmurodov avtomashinani evakuator yordamida jarima maydoniga olib ketmoqchi bo'ladi. Nima zo'r bo'lib qoldilaring shunday? Ha? Muomala qil, muomala qil. Erkak Naroq turing, naroq turing, chiqilmang. Haydovchi turmush o'rtog'i, qaynotasi, qayn opasi va qaynukalarini telefon orqali chaqirib, Safdor Yo'ldoshevni bo'ynidan bo'g'ib, ushbu jarayonda o'zini og'ir bosiqligi bilan vaziyatni to'g'ri baholab, qo'shimcha yordam kuchi kelgunga qadar ziddiyatni yumshatmoqchi bo'lgan xodimlarga kuch ishlatib, tan jarohati yetkazib, bodi kamerasini yulib olgan. Holat yuzasidan shu kunning o'zida Denov tumani prokuraturasi va ichki ishlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, huquqbuzarlar protsessual tartibda ushlanib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi. His hayajonga berilgan holda xodimini yoqasidan ushlab tortib, haqoratlab, kiyimlarini yirtib tashladim. Hech kimga bu maslahat bermayman. Ming ming pushaymonman qilgan ishimdan, sizlardan faxrlanib kechirim so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Men afsusdaman. Iltimos, meni kechiringlar. Boshqa hech qachon takrorlanmaydi. O'zim bilmagan holda jamoat odam ko'p edi. O'zimni nazorat qilolmay, qiziqqonlik qilib, yoshlik qilib aralashib qo'ydik. Men hech kimga maslahat bermayman deb bunday ish qilishdi. Pushaymonman. Men kechirishlarini so'rayman. Qilgan qilmishidan pushaymon bo'lib, ko'zida yosh bilan uzr so'rayotgan mana bu shaxslar jamiyatda qonun ustuvorligi, ayb uchun jazo muqarrarligini afsuski kech tushunib yetishdi. Hozirda esa ularga nisbatan Jinoyat kodeksining 277-moddasi bezorilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, barcha ishtirokchilar qamoqqa olingan. Ushbu holatni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarda ichki ishlar organlari xodimlarini obro'sizlantirib, boshqacha mazmunda tarqatganlarga ham Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 195 prim 2 moddasi bilan chora ko'riladi.